Assalomu alaykum do'stlar. Photoshop darslarini davom ettiramiz. Bugun biz tanishadigan darsimiz transformatsiya qurilmalari, ya'ni transformatsiya qilish funksiyalari bo'ladi. Darsimizni boshladik. Demak, transformatsiya qurilmalari nima o'zi bu? Transformatsiya qurilmalari bu biror obyekt yoki tasvirni aynan masshtablash, burchagini o'zgartirish, perspektivasini o'zgartirish, umuman shaklini o'zgartirish uchun ishlatiladigan qurilmalar. Demak, ishlash davomida bu bilan yana yaqinroqdan tanish chiqamiz. Misol uchun biz mana bu faylda ishlamoqchimiz. Aynan biz ko'rib turgan ushbu reklama bannerining shakli tekis to'rtburchak holatda emas, mana bunaqa perspektivasi o'zgargan holatdagi shakl deyishimiz mumkin. Mana shu rasm shaklini o'rniga biz mana bu boshqa bir rasmni o'rnatmoqchimiz. Demak, bu holatda qanday qilib mana shu rasmni aynan reklama banneriga yopishgan holda qilib o'zgartirishimiz mumkin bo'ladi. Buning uchun bizga transformatsiya qurilmalari kerak bo'ladi. Transformatsiya funksiyasi buni ishga tushirish uchun biz aynan transformatsiya qilmoqchi bo'lgan, ya'ni tasvirni, layerni tanlaymiz va chap tarafdan ikkinalar panelidan birinchi, ya'ni move tool tanlangan holatini tekshiramiz va shundan keyin mana bu yerda edit qismidan transformni tanlaymiz yoki free transformni tanlasak ham bo'ladi. Ya'ni garaj klavishasi Ctrl T yoki Ctrl T ni bossak ham bo'ladi. Demak, garaj klavishasidan foydalanaveramiz. Ctrl plus T tugmalarini bosgandan keyin, demak, bizning tasvirimiz atrofida mana bunday nuqtalar hosil bo'ladi. Bu orqali biz bilamiz avvaldan tasvirni o'zini kichkina katta qilishimiz mumkin, ya'ni shift ni bosgan holda, proporsiyasini o'zgartirmagan holda katta kichik qilishimiz mumkin yoki strelkani sal yuqoriga olib borib turib, buni ma'lum burchaklarga burishimiz mumkinligini bilamiz. Bundan tashqari endi biz har xil ko'rinishdagi transformatsiyalarga o'zgartirsak ham bo'ladi. Ctrl T ni bosganimizdan keyin rasm ustiga o'ng tarafini bossak, bizga transformatsiya funksiyalari, transformatsiya qurilmalari ro'yxati ochiladi. Bu yerda mana ko'rib turibsiz, scale, rotate, skew, distort, perspective, warp va hokazolar joylashgan. Har birtasini bittadan ko'rib chiqamiz. Free transform bu boya ko'rsatganimiz. Scale bu katta qilish va kichkina qilishning o'zi. Rotate esa burash uchun ishlatiladi. Demak, buni ko'rib chiqamiz. Scale ni bosamiz va mana endi katta kichik qilishimiz mumkin bo'ladi. Rotate esa buni burish, ma'lum burchaklarga burish funksiyasi hisoblanadi. Biz ishlatadigan bu yerdagi funksiya esa distort hisoblanadi. Mana bu 4-da turgan distortdan foydalanamiz. Distortni bosgan holda biz aynan har bitta burchagini ma'lum bir joyga tortishimiz mumkin bo'ladi. Mana e'tibor bering, bizni sichqonchamiz ko'rinishi mana oq va qora rangga o'zgardi. Burchakka olib borganimizda oq rangga o'zgaradi. Shu burchakdan bosib turib, aynan mana shu rasm ustiga joylaymiz mana. Tepa burchagini tepa burchagiga, past burchagini pastdagi burchagiga olib borib, sichqoncha bilan bosib turgan holda olib qo'yamiz. Demak, uzoq yaqin qilishni bilamiz Alt orqali. Yaxshilab ko'rib olsak bo'ladi. Endi esa bu tomondagi burchagini ham olib borib qo'yamiz. Endi transformatsiyani amalga oshirgandan keyin doimo yoki enter tugmasi yoki mana bu tepadagi bu galochka ustiga bosishimiz kerak. Ya'ni bu bizning qilgan o'zgarishlarimizni saqlaydi yoki uni cancel qilishimiz, ya'ni bekor qilishimiz mumkin. Buning uchun mana bu dumaloq ustiga bosishimiz kerak bo'ladi. Demak, tasdiqlash uchun o'sha confirm ustiga bosamiz yoki enter tugmasini bosib qo'yamiz. Demak, mana ushbu shaklga qanday o'tkazishni ko'rdik. Mana asl holati qanday edi-yu, keyingi holatda qanday ko'rinishga o'tkazganini ko'rdik. Endi ushbu transformatsiyani amalga oshirishni bekor qilamiz. Ushbu transformatsiyalarni qilishdan oldin biz bittagina narsani qilib ketishimiz bizga juda ham foydali bo'ladi. Ya'ni bu smart obyektdan foydalanish. Smart obyekt nima? Bu fayl ichidagi ma'lum bir fayl desak ham bo'ladi yoki karobka ichidagi karobka desak ham bo'ladi. Sababi aynan o'zini xususiyatlarga ega bo'lgan bitta fayl yaratishimiz mumkin. Buning qilish juda ham oson. Aynan o'sha smart obyektga o'tkazmoqchi bo'lgan layerimiz ustiga sichqonchani olib boramiz va o'ng tarafni bosgan holda mana bu yerda convert to smart object ustiga bosishimiz kerak bo'ladi. Buni bosganimizda ushbu layerimiz ikonkasi ham o'zgaradi. Mana bunday pastki qismida ma'lum faylni ikonkasi paydo bo'ladi. Bundan biz ushbu layerimiz, ya'ni ushbu qatlamimiz smart obyekt ekanligini bilib olsak bo'ladi. Endi buni shu holga o'tkazgan holda xuddi boya qilgan ishni takrorlaymiz. Ya'ni Ctrl T ni bosgan holda o'ng tarafni bosib distort tanlasak ham bo'ladi yoki shunchaki
Ctrl T'ni bosgan holda, Ctrl T'ni bosgan holda aynan sichqonchani burchaklarga olib turib, Ctrl tugmasini bosib turgan holda o'zgartirishimiz ham mumkin. Demak, xuddi shu funksiyani Ctrl tugmasini bosib, burchaklarni tortish orqali bajarishimiz ham mumkin. Endi mana shu hosil qilgan tasvirimizni ma'lum bir o'zgarishlar kiritmoqchimiz. Misol uchun, agar unga qanaqadir qo'shimcha biror bir ta'sir qo'shmoqchimiz yoki qanaqadir matn qo'shmoqchi bo'lsak, aynan uni ham alohida o'zgartirib chiqishimizga to'g'ri keladi. Lekin biz Smart Avetga o'tkazganimiz uchun aynan fayl ichida fayl dedik, ya'ni shu tasvir ichidagi tasvir uning ichiga kirgan holda tasvirni ma'lum bir qismini o'zgartirsak bo'ladi. Mana shu rasm ustiga bosganimizda bizga aynan ushbu tasvirni alohida fayl sifatida ochib berdi. Bu yerga misol uchun ma'lum bir rasm olib kelib qo'yamiz. Mana bu qiz rasmini misol uchun qo'ymoqchimiz. Uni olib borib shu qiz rasmini tanlab turib, olib borib ushbu joyga qo'ymoqchimiz. Ctrl T va ishlatib bu yerga joylashtiramiz va ma'lum bir yozuv qo'yamiz endi. Bak, mana rasmimizni aynan faqat o'zini o'zgartiramiz va mana bu yerdan buni ya'ni fayl bo'limidan save qilamiz, ya'ni saqlashni bosamiz. Ya'ni bizni dasturimizda boyagi ochgan faylimizda ham bu o'zgarish uchun ushbu faylni saqlaydi qilamiz. Va ko'rganingizdek, biz qilgan o'zgarishlar aynan ushbu asosiy faylimizda ham o'zgarganligini ko'rishingiz mumkin. Yoki bo'lmasa ushbu orqadagi rasm o'rniga umuman boshqa bir oddiy rang berishimiz ham mumkin bo'ladi. Endi asosiy faylga o'tadigan bo'lsak, mana. Demak, boyagi rasm o'rniga biz qilgan o'zgarishlar saqlandi. Agar bu narsani biz hammasini o'zgartirib bo'lgan bo'lsak, bundan chiqib ketishimiz ham mumkin bo'ladi, mana. Va xohlagan paytda yana ushbu smart obyekt ustiga, demak, mana bu ikonkaga 2 marta bosib, ochib ishlashimiz mumkin bo'ladi. Demak, mana buni o'chirib yuboramiz va yana Ctrl S orqali mana ko'rib turganingizdek o'zgarishlarni qilsak bo'ladi. Endi keyingi transformatsiya qurilmalaridan ko'rib chiqamiz. Bu Ctrl T ni bosib o'ng tarafni bosamiz va rotate qurilmasi bor. Ma'lum bir burchaklarga qayriltirish, burish deyishimiz mumkin. Mana 180 gradusga burish. Aynan ushbu tasvirimizni 180 gradusga burdi yoki 90 gradus orqali mana yonboshiga burishimiz mumkin. Shuningdek, bu yerda flip horizontal va flip vertikal qurilmasi ham bor. Horizontal bu, demak, gorizontal tomondan buni akslantirish hisoblanadi. Xuddi bu ushbu tasvirni oynadagi aksini yaratishimiz mumkin bo'ladi. Demak, faylni ko'paytirish uchun Alt tugmasini bosgan holda sichqoncha bilan boshqa tomonga qarab tortsak, demak, ushbu faylimizdan, ya'ni ushbu tasvirimizdan nusxa hosil bo'ladi. Endi nusxa ko'chirganimizdan keyin Ctrl T ni bosamiz va o'ng tarafni bosib flip horizontal ustiga bosadigan bo'lsak, demak, mana akslantirib berdi. Enter ni bosib buni saqlaymiz. Yoki xuddi shunday endi flip vertikal qilsak, buni mana oyog'ini osmondan holatda akslantiradi. Buni ham ba'zi joylarda ishlatishimiz mumkin. Demak, perspektiva qurilmasi ma'lum bir tekislikdagi tasvirni hosil qilish uchun ishlatiladi. Aytaylik, mana bu asfalt yo'lga qanaqadir yozuv qo'yilganligini ifodalamoqchimiz. Demak, tekst bo'limiga o'tamiz va aynan ustiga yozamiz. Misol uchun stop yozuv yozilgan bo'lishi mumkin. Demak, asosan oq rangda yoziladi, shuning uchun oq rangga o'tkazamiz. Demak, ushbu yozuvni yozganimizdan keyin transformatsiya qurilmasini ishga tushirgan holda o'ng tarafdan perspektivni tanlashimiz kerak bo'ladi. Biz hozir matn bilan ishlaganimiz uchun perspektiva qurilmasi ishlata olmaymiz. Shuning uchun buni smart obyektga o'tkazib olishimiz kerak. Xuddi boyagiga o'xshab, bu layerimizni ham o'ng tarafdan bosgan holda demak convert to smart object qilib olamiz. Va shu holatda demak Ctrl T ni bosgan holda endi perspektivaga o'tkazishimiz mumkin bo'ladi. Demak, mana perspektivni tanlaymiz. Va ma'lum bir burchaklarni bosgan holda uni perspektivasini o'zgartirishimiz mumkin bo'ladi. Buni e'tibor bering. Pastini tortamiz. Demak, xuddi aynan mana shu asfaltning ustiga tushirilgan yozuvga o'xshadi. Enter ni bosamiz. Demak, salgina yonboshiga ham tortib qo'ysak bo'ladi mana. Chap va o'ng tomonga. Demak, bunga opacity bo'limidan buni xiraligini kamaytirish qo'ysak, yana ham tabiiyroq chiqadi. Shuningdek, mana bu normal, ya'ni blend modni bo'limidan boshqa, demak, overlay
qismiga o'zgartirib qo'yamiz va mana bu yerdagi ko'rishingiz mumkin. Dog'lari ham xuddi tabiiy o'xshab chiqdi. Va mana bu opacity'ni yana 79 emas, aytaylik 40 ko'rinishga olib kelamiz, ya'ni yozuv sal faroq holda yozilganligini ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Endi keyingi transformatsiya qurilmamiz bu warp hisoblanadi. Bu mana bunday ko'rib turganingizdek ma'lum bir yumaloq boshqacha shaklga ega bo'lgan aylanaroq shaklga ega bo'lgan tasvirlarni yaratish uchun ishlatsak bo'ladi. Misol uchun mana bu tasvirda, rasmda demak biz shu rasm holatiga o'zgartirishimiz kerak. Buning uchun demak birinchi bo'lib Ctrl T orqali sal bu qiyshiqroq joylashgan uchun buni demak burib olamiz sal o'ngroqqa to'g'ri bo'lish uchun va joyini ham anaqa katta kichik o'zgartirib olamiz. Distortdan foydalanib burchaklarni ham joyiga olib borib qo'yamiz. Demak, endi mana bunday dumaloqroq shaklga o'tkazish uchun yana Ctrl T ni bosgan holda o'ng tarafdan warp qurilmasini tanlaymiz. Warp qurilmasi orqali buni o'zimiz xohlagan tomonga aynan rasmni ma'lum bir qismini tortishimiz mumkin bo'ladi. Demak, mana bu o'rta qismidan bosgan holda yuqoriga ko'taramiz. Mana bu qo'shimcha demak tortish mumkin bo'lgan yordamchilar ham chiqadi. Ushbu ular orqali ham ma'lum bir so'zlamaga kirsak bo'ladi. Va so'ngida mana bu yerdan tasdiqlashni bosamiz. Va mana bizning tasvirimiz shu holatdan mana bu holatga o'zgardi. Demak, navbatdagi transformatsiya qurilmasi bu skew hisoblanadi. Bu ham ko'p ishlatiladi, ya'ni ma'lum bir shakllarni turgan joydan qayrilish uchun ishlatiladi. Bu nafaqat hozir ko'rib turganingiz matn uchun yoki boshqa bir shakllar uchun ham ishlatsak bo'ladi. Ba'zi hollarda mana shunaqa holatdagi shakllar ishlatishimiz kerak bo'ladi. Aynan shu holatda aynan skewni ishlatsak bo'ladi. Turganingizdek ishlatish juda oson. O'ng tarafni bosgan Ctrl T ni bosib olib, o'ng tarafni bosgan holda skewni tanlaymiz va mana bu o'rtadagi nuqta ustiga olib borib, sichqonchani bosib turib, o'ngga, chapga yurg'izib, ma'lum bir burchakka burishimiz mumkin bo'ladi. Demak, asosiy tushuntirmoqchi bo'lgan narsalarimiz mana shulardan iborat edi. Savol va takliflarni kommentariyada yozib qoldiring. E'tiboringiz uchun rahmat.